Bugün bir arzon uy ko'rsatayman mi sizlarga? Hurmatli obunachilar, bugün bir xursand bo'lasizlar bu uyni ko'rib. Narxi arzon, narxi. 200 tonlik kottejlar, davlat kottejlari bo'lyapti. Bu yerda sotiladigan uy yo'q. Hammaga assalomu alaykum. Bugun manzilimiz Samarqand shahar Bam hududi bo'ladi. Bam hududidan, super hududidan 3 xor, arzon 3 xor degan obunachilarimizga maxsus video tayyorlaymiz. Talab va istaklarga binoan. Qurib bitirilmagan bitta kompakt hovlicha zudlik bilan sotiladi. Videoni oxirigacha tomosha qilamiz va do'stlarimizni ham boshlaymiz. Mehnatimizni qo'llab-quvvatlash maqsadida bizga like bosib, kanalga mehmon bo'lsak, obuna bo'lishni unutmaymiz. Keling, bir boshdan ko'ramiz mana shu yerdan. Bugun Uglovoyda joylashgan 4 sotix yer maydoniga 2 ta hovli qurilgan, shundan bittasi sotiladi, ya'ni 2 sotix 2 sotixga ajratilib hovlichalar bor. Aynan davlat qurgan kottejlar yonida. Shundoq bamni birinchi svetofordan kirganimizda bu yerda domlar ham bor, marhamat. Eski domlarimiz bor. Sinos masalasi yo'q, qaror bor, hokim qaror chiqqan. Faqat kadastr yo'q, kadastr qachonki tom yopilib, derazalar qo'yilsa, keyin kadastr beriladi, bilasizlar, hammaga ma'lum bu narsa. Kirish darvozamiz bo'lar ekan, bugungi uyimiz uglovoy joylashgan, yo'lni usti bo'ladi. Bu yerdan ham yo'l bor, mana bu yonbosh tomonini ham bitta ko'rsataylik, keyin ichkarini ko'rsatamiz. 2 sotix bo'lib, 2 etajga mo'ljallangan ekan, qurib bitirilmay qolgan, hozir pul zarur deyapti. Sesma poyezdlar ham qilib qo'ygan, 2-chi etajga tayyorlab. Olgan odam mobodo 2 etajli qilaman desa, bemalol bitqizib olishi mumkin ekan. Ko'chalarimiz asfalt, suv, gaz, svet bor, muammo yo'q, kanalizatsiya ham bor. Marhamat, yo'ldagi kanalizatsiyani ko'rsating. Sentralni kanalizatsiya deyiladi. Hozir mana shu yerdan kiramiz hovlimizga. Demak, bugungi imoratimiz xom blok bilan ko'tarilgan, sesma poyez regullari bor, fundamentlar yaxshi. Bu yerda katta-katta 2 ta xona bor, buni xohlagan tarzda bo'lib olasiz, tepasini ham davom ettirib olasiz. Chegaramiz yopiladi. Bitta minus tomoni, bu hovlimizda hovli qismichasi bo'lmas ekan. Mana shunday darvozaxona bo'lyapti. Bemalol 2 ta mashina sig'adi. Agar sizga bu proyekt yoqmasa, buni buzib tashlab, siz xohlagan tarzda mana bu tomondan 2 etaj yoki 3 etaj townhouse sifatida qurib, mana bu yerni hovli sifatida foydalanishingiz ham mumkin, ya'ni yashil maydonga joy qoldirsangiz bo'ladi. Mana shu operatorim turgan joy shundoq yopiladi. İkinci havluga chegaradosh bo'lib turibdi. Bu havlimizga 23 ming dollar pul so'ralyapti, yana ozroq savdosi bor, tezda sotiladi. Kimga qiziq bo'lsa, ekrandagi raqamlarga telefon qilamiz. Hujjat, demak, hokim qarori mavjud. Bemalol bitirib olib, kadastrini chiqarib olsangiz bo'ladi, unda muammo yo'q. Samarqand shahar Bam hududi juda ham yaxshi joyda joylashgan. Tezda telefon qilamiz, do'stlarimizga ulashamiz, havli so'raganlarga ushbu videoni jo'natib qo'yamiz. Hammaga katta rahmat, sog' va salomat bo'ling.